derdilar. Un guling-ku bir guling, ochildi-ku oq yurtim, yo'llaringga zarko'shak sochildi-ku oq yurtim. O'zbekiston yagona, vatan uchun yashaylik, vatan ichra bu go'zal chaman uchun yashaylik. Assalomu alaykum, hurmatli 3-maktabning aziz o'quvchilari hamda ustozlari. Mana bugun biz O'zbekiston Respublikasining matematikasining muallifi, O'zbekiston qahramoni, buyuk shoirimiz Abdulla Oripovning 80 yoshlik yubileyini nishonlaymiz. Albatta, Abdulla Oripov o'zidan o'chmas adabiy meros qoldirib ketdi. Bugungi kunda Abdulla Oripovning asarlari yoqib bo'lmasa, uning she'rlari kirib bormagan qolaversa, juda ham ko'plab san'atkorlarimiz albatta Abdulla Oripovning qo'shiqlarini ham albatta himoya qilishadi. Hozir esa navbatni yana ushbu tadbirimizning badiiy qismiga beramiz. Aytilmagan qalbimni doridir, nurli o'zdonim sanga. Sevgi vatan bu senga fidodir, qanda bu jonim sanga. Bebahosan asragayman gavharingdin men seni. Sen qiron bo'lsang agarda satsam jonim sanga. Marhamat, O'zbekiston senga. uzhits.net taqdim etadi. Yurtim senga she'r bittim bu kun. Qiyosingni topmadim asla. Shoirlar bor o'z yurtim butun. Olam aro atagan tanho. Ular she'r uchtkib yurar, qanotida kumush diyor. Bir o'lka bor dunyoda, biroq bitilmagan dostondir bor. Faqat ojiz qalamim menim, O'zbekiston vatanim menim. Bobomizning aql mash'ali. Kalumda bor alamim menim, O'zbekiston vatanim menim. Kalumda bor alamim menim, O'zbekiston vatanim menim. Geçmişin bor chindan ham uzoq, ilg'ay olmas barchasini ko'zim. Maqtamasman mozini biroq, o'tmishingni o'ylayman bir zum. Zaftga olib keng Osiyoni, bir zot chiqdi mag'rur davonga. 2 asr yarim dunyoni sir qaqshatdi buyuk Jahongir. Aytgum bukun u menim, O'zbekiston vatanim menim. Aytgum bukun u menim, O'zbekiston vatanim menim. Ko'rgan bu dunyo hammasiga guvoh yer osti. Lekin do'stlar she'r ahli aro, Jahongir kam bo'lar rosti. 5 asr kim nazmi saroyni, titratadi zanjirband bir she'r. Temur tig'i yetmagan joyni qalam bilan